Assalomu alaykum, hamma-hammaga hurmatli obunachilar. Hozir YouTube'da nosozlik bo'lganligi uchun mana shunaqa formatda video olyapmiz. Eski holatdagi formatda ofisimizda Dilmurod kofe ichyapti. Shahzod telefonda. Mana bitta kofe ichsammi deyapman, ertalab ichuvdim. Yana bitta ichib ko'raman mana. Tavakkal qilaman. Xo'p. Так. Qoshiq olamiz. Xo'sh, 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 xo'sh. YouTube uchun tekshirib ko'rish uchun qani nima bo'lar ekan. Chatoma kecha oqshom yaxshi yotolmadim, o'ylab bordim. Mana yotolmadim, blok bo'lgandan keyin. Yo, hozir o'chirdingizmi bloklik bu videolaringizni? A, o'chiring dedim-ku. O'chirib tashlang kanalingizdan. Udal qiling. U nimaga ta'sir qilmaydi deb sabchini yozing. Ya, baribir. Bir kun kelib ta'sir qilib ko'rsin.